Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana Dafna Vlog. Bu choper bugun bizning video davomida eng qadrdon do'stimiz bo'lib qoladi. Xullas, bu choperimizga pishgan lahm go'shtimizni va 2-3 dona piyozimizni solib, yaxshilab blender qilib olamiz. Bu taom qaysi viloyatda qanaqa nomlanishini yozib ketinglar kommentariyada. Men juda ham qiziqyapman. Bizning idishimiz kichkina bo'lgani uchun hamma masalliqlarni alohida alohida aylantiryapman. Sizlarning idishinglar agar katta bo'lsa, hammasini bir varakaga solvorsanglar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Pomidorimizni ham aylantirib bo'lganimizdan keyin boyagi qiymali massamizni ustiga solib, yarim stakan suv, ta'bga qarab tuz solib, yana aralashtirib, холодильник ka muzlatishga olib qo'yamiz. Quruq bo'lib qolishi kerak emas, chunki xamir ichiga solganimizda bu сочный bo'lib turishi kerak. Videoga olish keyin esimga tushgani uchun xamir teksturasini olish esimdan chiqib qoldi. Bu uchun albatta sizlardan uzr so'rayman va og'zaki aytib o'tib ketaman. Bizga kerak bo'ladi oddiy tuzli suv va 2 osh qoshiq o'simlik yog'i. Bo'ldi, shu bilan qo'lga ham yopishar yopishmas xamir qilamiz. 2-3 soat tingan xamirimizni xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib tugib yoyib, qovurishga tayyor qilib qo'yamiz. И, кстати, bizada bu taomni nomi chebureka deb ataladi. Men buni xuddi shunaqa usulda tugib oldim. Ikkinchi marta uzr, kelinchilik yana qovurilish jarayonini olish esimdan chiqib qolibdi. Ana endi cheburekamiz o'zi сочный, uni yana ham сочный qilish uchun unga sous tayyorlab olamiz. Menda 4 ta 5 ta pomidor va unga qo'shdim tuz. Bo'ldi, shuni o'zi yetarli. Videoni qaytib озвучка qilyapman, lekin shunaqangi yegim kelyapti. Shunaqa сочный, приятный chiqqan, sizlar ham qilib ko'ringlar, umuman adashmaysizlar. Boyagi aytgan gapim ham esinglardan chiqmasin. Bu taom sizlarda qanaqa nomlanadi? Iltimos, fikringlarni men bilan bo'lishib ketinglar. Hammaga xayr, пока-пока. Menga bo'lsa osh bo'lsin.